Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga bugun navbatdagi so'rilarimizni, stol stullarimizni hammasini narx-navolar bilan tanishtiramiz. Manzilga keladigan bo'lsak, Marg'ilonda Qumtepani yo'nalish, ketaversalar Qumtepaga kirasizlar. Bu tomon Marg'ilon Center, Aquapark degan orientirda olamiz. Xudo xohlasa, mana chiroyli qilib so'rilarni tanishtirib boramiz. Vodiyga, Vohaga, Andijon, Namangan, Farg'ona доставка miz mutlaqo bepul, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, to'lov oldindan bas. Uyga borgandan keyin bemalol so'rini ko'rib, keyin to'lov qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa, juda ham sifatli so'rilar. Shu so'rimizni razmeri 210 ga 270, 8 ta odam sig'adi. Narxi 2,5 million so'm. Vodiy bo'ladi, доставка si ichida. Juda ham baquvvat so'rilar, xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pol taxtalari ham tirnoqli pol bo'ladi, shpon. Oldida o'tiradigan mana bunaqa skameykalardan ham olamiz desalaring, skameykalarimiz 350 ming so'mdan, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xon taxtalarimiz ham bor. Mana bunaqangi naqshli so'rilar kerak deganlar uchun naqshli so'rilarimiz ham bor. Bu so'rimiz juda ham katta razmer, 2,5 metrga uzunligi 3,5 metr. Bu 15 ta odam sig'adi bu so'riga. Xuddi shu so'rimizni narxi vodiy bo'ylab доставка si ichida 5 million so'mga o'rnatib beramiz. Oyoqlari yong'oq bo'ladi. Xuddi shuni 12 kishilik varianti ham bo'ladi. Bu tomoni 240 bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu tomoni ham 240, bu tomoni 290 bo'ladi. Hozir bu 3,5 metr. 290 bo'ladi. Mana shu yerdan bo'ladi hisobda. Unga 12 ta odam sig'adi. Uni 4,5 million so'mdan vodiy bo'ylab доставка siga o'rnatib beryapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rib turgan so'rilarni ham juda ham sifatli so'ri bu ham 2,5 million so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hamisha sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.